بسم الله الرحمن الرحيم. قلم من هذا؟ بو كمني قلم؟ قلم من هذا؟ هاني أم تشوزمس؟ ذاني أم تشوزمس؟ قلم من هذا؟ بو كمني قلم؟ سعيد سئت. قلم من هذا يا علي؟ قلم من هذا يا علي؟ يعني شو سامس؟ اي علي يا ديان اي ديان اي علي بو كمنين قلم؟ علي علي جواب بيريبت. هذا قلم المدرس بو مدرسنين قلم اختوشنين قلم. خب بيت من هذا بو كمنين اي مانا اشتا سوزن على خدا قلب بيربتلر بس Bu yerdan nima qilishimiz kerak? Gap tuzishimiz kerak. Qovusni ichidan. Xo'p. Baytun uy degani, lekin biz gap yasayotganimizda baytundagi tanvinni olib tashlaymizda baytu man haza ko'rinishiga keltiramiz. Bu kimning uyi bo'ladi? Bu bir raqam, ikki raqam, uch raqam. Faslun man haza. Ana faslunda tanvinni olib tashlaymiz. Faslun bo'lmaydi. Faslu man haza. Faslu len us bilan. Faslu man haza. Bu kimning sinfi? Keyingisi ibnun man haza. Ana endi bu yerda tanvinni olib tashlaymiz. Ibnu man haza. Bu kimning o'g'li? 4-chi raqam. Sarirun man haza. Sariru qilamiz. Demak, boshidan tanvinni olib tashlab, hammasini o'qib chiqar ekamiz. Sariru man haza. Bu kimning karavati? Kursiyu qilamiz. Kursiyun bo'lmaydi. Kursiyu man Haza bu kimning kursisi? Bu yerda bu kimning karavati bo'ldi, faqat sarihru qilamiz. Xo'p, qittun bo'lmaydi. Qittu man haza bu kimning mushugi? Xo'p, ana endi o'zimiz ham gap tuzaylik bir. Masalan, mistaratun chizg'ich degani. Mistaratu man haza. Bu kimning chizg'ichi? Endi haza emas, hazihi qilamiz. Xo'p, daftarun bor. Daftaru man haza. Bu kimning daftari? Yana nima bor? Masalan, gugurt. Kibritu gugurt. Kibritu man haza. Bu kimning gugurti? Xullas, o'zimiz biladigan lug'atlarni olib kelib gap tuzaveramiz. Qalamu man haza. Bu kimning qalami? Al ajwibatu javoblar. To'g'ri topamizmi yo'qmi bilib olamiz. Baytu man haza. Baytu man haza. Bu kimning uyi? Bir raqam. Faslu man haza. Bu kimning sinfi? Ikkinchi raqam. Uchinchi raqam. Ibnu man haza. Ibnu da bani tebratamiz. Ibi. Ibnu man haza. Bu kimning o'g'li? To'rtinchi. Sariru man haza. Bu kimning karavati? 5-chi. Kursiyu man haza. Bu kimning kursisi? Yo'masam maktabu man haza qilsak nima bo'ladi tarjimasi? Bu kimning stoli bo'ladi? Qiltu man haza. Qiltu man haza. Bu kimning mushugi? Bu 6-chi raqam, bu 5-chi raqam. Bugungi darsimiz shundan iborat.